10 ming qilib beryaptilar mana. Qanaqa guruch bu? 10 ming oling. Xoraz malanga bu. Bunisichi? 10 ming. Bunisichi hoji aka? 12 ming. Lazerchi? 12 ming. Guruchlar ancha arzon. Deyarli Food City bilan bir xil sotishyapti. To'g'larni ham ko'rib boqamiz. Bunisi nechi pul? 40 ming so'm. Bunisichi? Bunisi 45 ming. Qanot 100 ming so'm, 900 gram. Buqay go'shtlari o'zingizlar o'qib olasizlar narxini. 100 ming so'mdan tortadi. O'zini suyagi bo'ladi ozgina. Narx o'zgarmas ekan. Har doim shu narx. O'zgarmaydi. Mana shu narsa bering. Har doim. Har doim. Ana, o'zingizlar eshitdinglar, men gapirmayapman. 100 ming so'm. Pyo'stri nechi pul? Pyo'stri 45 ming so'm. 25 ming so'm 1 kilolik. 35 ming so'mdan har bir kilosi uchun. Laqqalarimiz nechi pul? 24 ming kilosi. Yiriga 2,5 ming bo'lyapti. Maydarog'ini 1700 dan qo'yib berishyapti mana. Tog'a karom nechi pul ekan kilosi? 2,5 ming. 2,5 ming. Mana do'stim Parkent bozorlarini aylanib, yana qaytdim uyga. Lekin bozor zo'r, menga yoqdi. Xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Savollar bo'lsa, izohlarda qoldiringlar.